Assalomu alaykum. Har bir davlatning ma'naviy qudrati uning xotin-qizlarga bo'lgan e'tibori va ehtiromida namoyon bo'ladi. Barchamizga ayonki, ayolni e'zozlash, unga hurmat, e'tibor ko'rsatish yurtimizga xos bo'lgan azaliy qadriyat hisoblanadi. Aynan ana shu qadriyat bugun bizning mamlakatimizda o'ziga xos bir yuqori bosqichga chiqdi desak, aslo mubolag'a emas. Ushbu so'zlarimizning tasdig'ini shu kunlarda yurtimizda kezayotgan bayram shukuhida, aynan xotin-qizlar bayramiga bag'ishlanayotgan tadbirlarda, marosimlarda ham yana bir bor guvohi bo'lyapmiz. Efirda davr mavzusi bizning bugungi suhbatdoshimiz Respublika Xotin-qizlar qo'mitasi bosh mutaxassisi Dilorom Qo'ziyeva ana shular xususida so'zlaydilar. Xush kelibsiz. Ko'pgina mutaxassislar bizning yurtimizda xotin-qizlarga oid davlat siyosati o'zining yuqori bosqichiga chiqdi degan fikrlarni bildirishmoqda. Sizningcha bu yerda qanday islohotlar, qanday yangiliklar nazarda tutilmoqda? Haqiqatda bugun yurtimizda xotin-qizlarning huquqiy manfaatlarini ta'minlash, ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, qobiliyatlarini namoyon qilish borasida juda katta keng ko'lamli ishlar amalga oshirilyapti. Mana 2-fevral kuni muhtaram prezidentimiz tomonlaridan imzolangan xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash va oila institutini mustahkamlash borasidagi faoliyatni tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmon ham mana shu faoliyatimizni yana bitta yangi bosqichga ko'tardi desak aslo adashmaymiz. Mana farmonda nomini olib qaraydigan bo'lsak, ilgarilari xotin-qizlar qo'mitasini qo'llab-quvvatlash deb nomlangan farmonlar imzolangan bo'lsa, bu farmon aynan xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash va oila institutini mustahkamlash deb bejiz nomlab berilmadi. Demakki, faqat qo'mitani emas, balki ayollarga oid barcha siyosatni yangilash. Barcha siyosatni yangilash bu farmon bilan shu oldimizga aynan shunday vazifalar qo'yildiki, manzilli ishlarni olib bormaganimiz, oldinlari o'sha tizimli ishlarni olib bormagan oilalarni mustahkamlash borasida yoki o'sha ijtimoiy himoyaga muhtoj ayollar bilan samarali ishlarni olib borishimizga to'sqinlik qilayotgan muammolarni bartaraf etishga qaratilgan bir tarixiy hujjat bo'ldi. Farmon bilan bizga birinchilardan bo'lib o'sha xotin-qizlarga oid davlat siyosatini amalga oshirish nazarda tutilgan bo'lsa, yana bir asosiy vazifalardan biri o'sha og'ir ijtimoiy himoyaga muhtoj, kam ta'minlangan, nogironligi bor ayollarga amaliy ko'mak berish borasidagi vazifalar yuklandi. Yana bir asosiy vazifalardan biri xotin-qizlarimizning bandligini ta'minlash, ular o'rtasida tadbirkorlikni rivojlantirish, kasanachilikni rivojlantirish, ularga yangi ish o'rinlarini yaratish borasidagi vazifalar bo'lsa, yana bir eng muhim shu bugun bizni qiyin masalalardan bittasi o'sha xotin-qizlar o'rtasida huquqbuzarlikni oldini olish. Ayollarga shu jinoyatchi degan tamg'a umuman yarashmaydi. Bu illatni shu umuman yo'q qilishimiz kerak nazarimda va shu bilan birga o'sha jazoni ijro etish muassasalarida ham ayollarimiz o'sha hayotga reabilitatsiya qilish masalalari ular qaytib kelgandan keyin yoki masalan farzandlari bilan bir ma'lum ishlarni olib borishimiz borasida o'sha manzillarni tuzib alohida yo'nalishlarimizni farmon bilan belgilab oldik. Bilamizki, xotin-qizlar qo'mitalari ilgarilari qaysidir ma'noda xalqdan, xotin-qizlarimizdan ayniqsa olis hududlarda uzoqlashib qolgani bu bor gap. Hozirgi kunda qo'mita faoliyati, uning hududiy tuzilmalari qanchalik isloh qilinmoqda? Umuman hozir Respublika Xotin-qizlar qo'mitasining hududiy bo'limlarida kimlar saralab olinyapti yetakchilikka? Xotin-qizlar qo'mitalari qaysidir ma'noda joylarda hokimning o'rinbosari bo'lib turib, shu faqat hokim bergan topshiriqlarni amalga oshirib, bizni o'sha qiynalgan ayollarimiz, yordamga muhtoj ayollarimiz qandaydir bir nazarda chetda qolgan edi. Yoki bo'lmasa, xotin-qizlar qo'mitalari aynan shu tadbirlar qilib, unga o'sha tadbirvozlik bilan o'sha unga uyushgan ayollarimizni taklif qilib, yoki bo'lmasa o'sha faqat faol qizlar bilan ishlab, Zulfiya nomidagi davlat mukofoti sohibalari bilan ishlabgina chegaralanayotgandilar. Endi farmon bilan mana biz joylarida ham mutaxassis lavozimlari kiritildi. O'zimizning markaziy qo'mitada ham bo'limlarimiz kengaydi, imkoniyatlar kengaydi. O'sha bo'limlarda aynan ijtimoiy himoyaga muhtoj ayollar bilan ishlash yoki masalan huquqbuzarlikni oldini olish borasidagi faoliyatni kuchaytirish, yana eng asosiy narsalardan biri o'sha xalqaro tashkilotlar bilan aloqalarni mustahkamlash, ular bilan malaka almashish masalalarida mana shu bo'limlarning kiritilishi, yana bir qancha bo'limlar buni aytib o'tishim mumkin. Demoqchi bo'lganim, haqiqatan mana joylarda ham hozir markaziy qo'mitadan tortib quyi tizimgacha kadrlar ustida ham tahliliy ishlar olib borilyapti, kadrlarning faoliyati o'rganilyapti va bu joylarga o'sha zamonaviy fikrlaydigan, dunyoqarashi keng, xotin-qizlarni qalbiga quloq tuta oladigan, birga uni dardini birga cheka oladigan, amaliy yordamlar ko'rsata oladigan
har tomonlama yetuk kadrlar ko'rib chiqilyapti. Har bir quyi tizimimizda. Umuman ayollarimiz mana shu qo'mitaga, uning hududiy bo'linmalariga sizningcha bugun qanchalik ishonishyapti? Ilgarilari hokim o'rinbosarlari o'sha qaysidir ma'noda mansabga berilib biz mana markaziy qo'mitada ishlaganimizda o'sha ayollar kelsa, shuni dardiga quloq solsak, ular eng birinchi aytadigan gapi bizi joylarda mana shunday tinglaydigan odamlar yo'q deb aytishardi. Bu ayollarni ham tushunish mumkin, chunki biz ayollarimiz o'sha bitta yaxshi gapni eshitsa ham o'zini dunyoqarashini o'zgartiradigan bir xususiyatga ega. Shu ma'noda zamon shuni talab qilyapti. Endi bunday masalalar bo'lmaydi. Endi xotin-qizlar qo'mitalari, hokim o'rinbosarlari joylarda, o'sha mahallalarda, o'sha oilalarda kerak bo'lsa, ularni o'sha muammolarini hal qilmaguncha shu xonadonlardan chiqmaydi deb mana shu vazifalar ularni oldiga qo'yilyapti. Shu bilan birga xotin-qizlar qo'mitalariga o'sha yetakchilik qila oladigan, o'zini orqasida ergashtira oladigan, jamiyatda ham namuna bo'lgan ayollarni mana shu lavozimlarga ko'rib chiqilyapti hozirgi kunda. Mana shu farmonda hozirgi kunda jamiyatimizning eng og'riqli nuqtalaridan biri bo'lgan ajrimlar masalasi hamda erta nikoh muammolari yechimi bo'yicha ham qator chora-tadbirlarni amalga oshirish vazifasi o'rtaga tashlangan. Aynan ushbu yo'nalishda Respublika Xotin-qizlar qo'mitasi qanday chora-tadbirlarni ishlab chiqmoqda? Eng asosiy qilgan ishlarimizdan bittasi mana shu 2017-yil davomida biz joylarda mahalla jamg'armasi bilan hamkorlikda qaynonalar kengashini tuzdik va qaynonalar kengashi tomonidan o'sha ajrim yoqasiga kelib qolgan oilalarni yarashtirish choralari ko'rildi. Buning natijasida 24 mingga yaqin oilalar ajrim oldi olindi. Yana shu bilan birga bu yilgi qilgan eng asosiy ishlarimizdan bittasi Oliy sud bilan hamkorlikda qo'shma qaror imzolandiki, ajralish uchun ariza bergan fuqaro mana shu qo'shma ko'rsatma asosida xotin-qizlar qo'mitasi o'zi joylarda borib o'rganadi va haqiqatda ajratish kerakmi yoki kerak emasmi oxirgi xulosani xotin-qizlar qo'mitalari beradi. Shundan so'ng sud tartibida o'sha ajrashish masalasi ko'rilishi nazarda tutilmoqda. Demakki, shu yo'l bilan o'ta maishiy jo'n bahonalar bilan oilalar buzilib ketishining oldi olinadi nazarimda. Mana endi farmon bilan xotin-qizlar bilan ishlash, oilalarda ma'naviy qadriyatlarni mustahkamlash borasidagi mutaxassislar lavozimi kiritilishi nazarda tutilyapti. Bu mutaxassislar o'sha ilgarilari maslahatchi degan lavozimlarda opalarimiz bo'lardi, shularni o'rniga kiritilyapti. Aynan. Demak, u maslahatchi lavozimi o'zini oqlamadi. Oqlamadi. Mana shu maslahatchi lavozimidagi opalarimiz qaysidir ma'noda har bir oilaga yetib bora olmadimi yoki o'sha mavjud vaziyatni tahlil qila olmagani, o'sha oilalarni mustahkamlash borasida yetarli ko'nikmaga ega bo'lmaganligi sababli mana shu ajrim borasidagi ko'rsatkichlar yuqoriligicha qolmoqda hozirgi kunda. Bu bizni juda ham og'riqli nuqtamiz. Xotin-qizlar bilan ishlash va oilalarda ma'naviy qadriyatlarni mustahkamlash borasidagi mutaxassislarimiz aynan mana shu oilalarda ma'naviy muhitni yaxshilash, oilalarda o'sha munosabatlarni yaxshilash, ota-ona o'rtasidagi qaynona kelin yoki o'sha ota va qiz o'rtasidagi munosabatlar hozir bizni o'ylantirib turayotgan masalalarda oilalarda ma'naviy qadriyatlarni mustahkamlashga qaratilgan faoliyatni olib boradilar va bu mutaxassislar Xotin-qizlar qo'mitasining joylardagi eng birinchi yordamchisi, eng yaqin hamkori. Chunki mana 2000tadan oshiq oilalar istiqomat qiladigan joyga 2tadan mutaxassis lavozimi kiritilishi nazarda tutilyapti. Toki har bir oilaga ular kirib bora olsin. Maqsad ham shu, har bir oilaga o'sha bizning vakilimiz joylarda kirib borib, kerak vaziyatda ularga yordam berishga ko'maklashishdan iborat maqsadimiz. Zulfiya nomidagi davlat mukofoti to'g'risida ko'p fikrlar bildirilgan. Endilikda Zulfiya nomidagi davlat mukofotiga kimlar sazovor bo'lishi mumkin? Qanday bu yerda yangi talablar, yangi bir vazifalar qo'yildi ushbu mukofot o'z egalarini topishi borasida? Farmon bilan shu Zulfiya nomidagi davlat mukofoti olish tartibiga ham juda katta o'zgartirishlar kiritildi. Eng asosiysi bu o'sha mukofotni bitta hududdan bir nafar emas, 2 nafardan qizlarimizga berilishi yoki bo'lmasa mukofotni oldinlari 14 yoshdan 22 yoshgacha berilgan bo'lsa, endi 14 yoshdan 30 yoshgacha berilishi haqiqatda qizlarimiz tomonidan juda ham yaxshi kutib olindi. To'g'ri-da, 30 yoshgacha ayol o'zining iqtidorini namoyon etishga bir imkon bo'ladi. Bu borada fan bilan
ta'lim bilan shug'ullanayotgan ayollarimiz, shu olima qizlarimizga ham juda katta imkoniyatlar berildi. Bu yilgi hujjat bergan kursiz bir-biridan aqlli, bir-biridan zukko, bir-biridan bilimdon qizlarimiz juda ko'p bu borada o'zlarining hujjatlarini topshirib, mana konkurslarda ishtirok etishyapti. Oldinlari mukofot bitta qizimizga berilgan bo'lsa, uning yonida xuddi unday iqtidorlari bor qizlarimiz ham mukofot sohibasi bo'lmasdan o'sha xafa bo'lib qolayotganini ko'rish mumkin edi. Endi bo'lsa, mana shunday qizlarimizga ham bu borada juda katta imkoniyatlar yaratildi. Aristofan o'zining Ayollar xalq yig'inida degan asarini shunday so'zlar bilan boshlagan ekan. Men ayollarga boshqaruvning barcha sohalarida bo'lishni taklif etaman va bu borada to'la ishonaman. Chunki biz erkaklar xotin-qizlarga bor boyligimiz, mulkimiz, uy-joyimiz, ro'zg'orimizni ham ishonib topshirib qo'yibmiz-ku. Dar haqiqat, ulug' allomaning so'zlarida katta ma'no bor. Bugun yurtimizning gullab yashnashida, jamiyatimizning taraqqiyotida xotin-qizlarning hissasi beqiyos. Shunday ekan, kirib kelayotgan bayramingiz muborak bo'lsin, aziz yurtimizning o'ziga xos gultoji bo'lgan opa-singillar. Eslatib o'taman, bizning bugungi suhbatdoshimiz Respublika Xotin-qizlar qo'mitasi bosh mutaxassisi Dilorom Qo'ziyeva bo'ldilar. Tahlillar, mulohazalar uchun rahmat. Bayramingiz muborak bo'lsin.